자, 오늘은 이제 회계, 원가회계라는 거에 대해서 한번 알아보죠. Ya'ni bugungi darsimizda ya'ni tanlar hisobi. Aslida ba'zi holatlarda xarajatni hisobga olish degan o'zbek tilida bo'lishi ham mumkin. Agar ma'lumotlarda xarajatni hisobga olish. Bizda asosan tanlar hisobi degan fan. 자, 먼저 회계라는 거에 대해서 알아보죠. Birinchi buxgalteriya nimaligini tushunib olamiz. 여러분들이 이제 1년 동안 회계라는 거에 대해서 배웠어요. Ya'ni sizlar 1 yil davomida buxgalteriya haqida tushunchaga ega bo'ldilaring. 그래서 회계라는 것은 이 정보 기업에 관련돼 가지고 그 기업에 관련되어 있는 어떤 정보를 알고 싶은 사람들이 있겠죠. Ya'ni buxgalteriya deb, ya'ni kompaniyani buxgalteriyasini, ya'ni buxgalteriyaning axborotdan foydalanuvchilar bor hisoblanadi. Ya'ni qiziqqanlar bor. Kimdir kompaniyani buxgalteriyasiga qiziqadigan, shunga taalluqli shaxslar bor. 그래서 그 정보를 이용하는 사람들한테 어떤 합리적인 의사결정을 할 수 있도록 정보를 제공해 주는 거예요. Ya'ni buxgalteriya bu kompaniyani buxgalteriyasidan foydalanuvchilar uchun oqilona qaror qabul qilishda kerak bo'ladigan ma'lumotlar. 근데 어떠한 정보냐면은 기업에 관련돼 가지고 어떤 경제적인 부분에 대해서 영향을 주고 있는 그러한 정보예요. Ya'ni bu qanaqa ma'lumot desalar, qanaqa axborot desalar, bu ya'ni kompaniyaga tegishli bo'lgan iqtisodiy jarayonlarni hisobga oladigan barcha ya'ni ma'lumotlar. 그래서 그러한 정보들을 만들어내기 위해서 먼저 거래가인지 아닌지 판단부터 시작을 했죠. Ya'ni biz aytganmiz, ya'ni bu buxgalteriyada birinchi bunaqa axborotni, ya'ni ma'lumot tayyorlash uchun birinchi qora bitim yoki bitim emasligini bilib olamiz deganmiz. 자, 그럼 거래다라는 것이 판단이 되면은 얘네들을 식별이라는 것을 했어요. Ya'ni deyapti, buni aniqlash, ya'ni birinchi qora bitim bo'lgandan keyin uni aniqlash bor, qanday nimaligini. 그걸 측정을 했죠. 측정. Keyin o'lchash. 측정은 얘가 얼마짜리의 거래가 되느냐 이런 거죠. Ya'ni bu o'lchash, ya'ni bu bitim qanchalik darajada qanchaga ega, ya'ni necha pulga ahamiyatli. 그래서 그러한 모든 거래를 보고로 하는 것이 아니라 그 거래들에 대해서 표로 만들었죠. Ya'ni barcha bitimlar emas, ya'ni aynan tegishli bo'lgan bitimga tegishli jadval tuziladi deyapti. 재무제표라고 하는 표로 만들었어요. Ya'ni bittasi moliyaviy holat to'g'risidagi hisobot. 그래서 그것들을 정보 이용하는 사람들한테 제공을 해주는 것이 회계다 그러죠. Ya'ni aynan shu moliyaviy hisobotdan foydalanuvchilar uchun tayyorlanadigan bu tayyorlovchi aynan buxgalter hisoblanadi. 다시 Kimga kerak bo'lsa, ya'ni u agar soliqqa kerakmi yoki foydalanuvchilarga kerakmi, kompaniyaga tegishli odamga kerakmi, bu tayyorlab berilsa hammasi buxgalter hisoblanadi. 다시 정리하면은 회계라는 것은 정보를 이용하는 사람들한테 합리적인 의사결정을 할 수 있도록 기업에 관련되어 있는 경제적 정보를 식별, 측정, 요약, 보고하는 것이 회계다 그래요. Ya'ni buxgalteriya deb aynan kompaniyaga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlarni kompaniyaga tegishli, ya'ni foydalanuvchilarga yetkazib beruvchi, ya'ni iqtisodiy qaror qabul qilishda oqilona qaror qabul qilishligi uchun kerakli bo'lgan informatsiyalarni, ma'lumotlarni, ya'ni axborot foydalanuvchilarga yetkazib beruvchi degan, ya'ni buxgalteriya xuddi shunday. 회계를 분류를 해주면은 이렇게 우리가 크게 재무회계와 관리회계로 분류를 해요. Ya'ni buxgalteriyani bo'ladigan bo'lsak, aynan ikkiga bo'liniryapti. Ya'ni 재무회계 bilan 관리회계, ya'ni moliyaviy hisob hamda boshqaruv hisobi. 그래서 재무회계에서는 지금 여러분들이 지금 재무회계를 배우고 있죠. Ya'ni moliyaviy hisobda sizlar hozir o'rganib boryapsiz. Ya'ni bu semestrimizda moliyaviy hisob 2 o'tyapmiz. 그래서 재무회계의 주 목표는 재무제표를 작성하는 것이 주요 목표예요. Ya'ni aynan moliyaviy hisobni asosiy maqsadi deyapti. Ya'ni moliyaviy hisobotni tayyorlashda kerak bo'ladigan narsalar. 재무제표를 작성하기 위해서는 지금 한국에서는
KIFRS를 사용을 하고 있다고 그랬죠. Ya'ni biz aytganimiz, ya'ni moliyaviy hisobotlarni tayyorlashda biz Koreyada ko'proq nima? KIFRS, ya'ni KIFRSdan foydalanadilar. 그리고 한국은 세금이 상당히 복잡해요. Ya'ni biz aytganimiz o'tganda, ya'ni Koreyada soliqlar juda ham murakkablashgan, chigal. 그래서 세금 계산을 할 때 세금 계산을 할 때에는 이 재무제표상에 나타난 이익이 있죠. 이 이익을 가지고 세금을 계산을 해요. Ya'ni deyapti, aynan soliqni hisoblashda aynan nima edi? Daromad to'g'risidagi hisobotdan foydalangan holda qancha foyda ko'rdi, foydaga nisbatan soliq to'lanadi, ajratiladi. 그래서 이익에다가 곱하기 23% 이렇게 해서 세금을 계산하는 게 아니라 이익에다가 세금으로 인정을 해줄 것은 해주고 또 안 해줄 것은 안 해주고 그래요. Ya'ni deyapti, aynan oxiridagi qolgan foydaga nisbatan 20% soliq olib qolishlik emas, balki shunga nisbatan olinadigan, ya'ni ya'ni to'g'ri keladimi, kelmaydimi, uni soliq hisobi ko'rib chiqadi, ya'ni foydadan qanchalik olishligini, to'lashlik, to'lanmasligini. 자, 예를 들어서 보면은 기업이 뭔가가 잘못을 해가지고 국가에다가 벌금을 냈어요. Misol uchun deyapti, kompaniya biror noto'g'ri ishlab chiqarish, umuman noto'g'ri hisoblash evaziga katta polgum to'ladi davlatga. Polgum ya'ni bu shtraf, jarima to'ladi. 그래서 벌금을 내게 되면은 얘네들은 기업에서는 하라자트로 처리를 하죠. Ya'ni nima qilamiz? Shtaraf to'lalganda, shtarafni nima qilamiz? Sразу daromad xarajatga olib tashlaymiz. 자, 벌금을 내서 비용이 그만큼 더 늘어나겠죠. Ya'ni kompaniya jarima to'laganligi uchun xarajati nima bo'ladi? Ko'payib boradi. 그러면 이익은 어떻게 돼요? Foyda bo'lsa, kamso. 그럼 벌금을 내서 세금이 깎아지겠죠. Ya'ni deyapti, shuning uchun deyapti, shtaraf to'laganligi evaziga deyapti, soliqni qisqartirib beradi. 그렇기 때문에 세금 계산할 때에는 이 벌금 맞은 부분을 인정을 안 해요. 빼겠다라는 거예요. 비용에서. Ya'ni deyapti, shuning uchun deyapti, hisoblab turgan paytda deyapti, shtarafni ya'ni tan olinmaydi deyapti. 그리고 또 기업에서는 일정 금액을 접대비로 해서 사용할 수 있게 돼 있어요. 다시. 접대비. 손님을 맞이하거나 뭐 식사를 제공하거나 뭐 이런 건 접대. 접대비. Ya'ni ba'zi paytlarda kompaniyaning pulidan, ya'ni nimalar uchun, mijozlar uchun qana alohida qo'shimcha foydalanish uchun ulardan ham xarajatga to'la oladi deyapti. 그런데 매출액에 대비해서 일정 금액으로 제한이 돼 있어요. Ya'ni deb shuning uchun bu yerda, ya'ni aylanma mablag'imizga qo'shilgan holatda, ya'ni aylanma mablag', ya'ni aylanma mablag' bu nima? Mahsulot sotishdan tushgan pullar deyapti. Sotishdan tushgan pullar aylanma mablag' hisoblanadi. 그래서 내가 만약에 우리 기업에서 1억 원어치 접대비를 썼다고 해서 1억 원어치를 전체로 다 비용으로 인식 안 해줘요. Ya'ni deyapti, ya'ni sizni kompaniyangizda deyapti, misol uchun, ya'ni shu mijozlar uchun nimadir foydalandi, buni hammasini 1 million, 100 million deylik. 100 millionning hammasini xarajatga olinmaydi deyapti. 그래서 재무제표상에서는 비용으로 하겠지만은 세금 계산을 할 때는 예를 들어서 7천만 원까지만 너네들 접대비로 써라 이렇게 되어 있는데 1억 원을 썼다 하면은 3천만 원에 대해서는 세금 혜택을 안 주겠다라는 거예요. 7천만 원까지만 쓰게 돼 있는데 1억 원을 쓰면은 7천만 원까지는 비용으로 인정을 해주지만은 이 3천만 원은 비용으로 인정 안 하겠다는 거예요. 세금 계산할 때는. 그러면 그때 7천만 원만 계산하는 거예요? 세금할 때? 그렇지. 그러니까 여기다가는 비용으로 1억 썼을 거 아니야. 네. 비용으로 1억을 썼는데 얘를 1억 원으로 인정 안 하고 7천에서 이익이 3천만큼 더 늘어나겠죠 이제. 네. Ya'ni deyapti, 100 millionlik o'z aslida, ya'ni bularda shunaqa hammasi standart bo'yicha bo'ladiki, masalan 70 million xarajat qilishingiz mumkin bo'lgan, ya'ni qaysidir yo'nalish uchun, ya'ni mijozlarning nimasidir foydalanish uchun xarajatga 100 million sarflasangiz, o'z aslida
belgilangan summa 70 million ekan. Shuning uchun soliq ham 70 millionga xarajat ko'p qilgan bo'lsangiz ham 70 millionga nisbatan soliq olinar ekan deyapti. 100 millionlik xarajat ko'p qilgansiz, lekin men xarajat ko'p qildim, soliqni ozaytiring desa, uni tan olmas ekan. Ya'ni belgilangan xarajatga nisbatan olinadi soliq deyapti. 자, 그리고 수익에 대해서도 어떤 거에 대해서는 수익으로 인식을 해주기도 하고 세금 계산할 때예요. 어떤 부분에 대해서는 수익으로 인식을 해주기도 하고 어떤 때에는 수익으로 인식 안 해주기도 하고 그래요. Ba'zi holatlarda ya'ni bu hozir gapirib turgan gaplar hamma soliqqa tegishli. Ya'ni soliq olinib turgan paytda qaysidir holatda daromad olgandagina daromadni soliq daromad deb tan oladi deyapti. Ba'zi holatlarda daromadni tan olmas ekan. 그렇게 해서 수익이 늘어날 수도 있고 줄어들 수도 있고 비용이 늘어날 수도 있고 줄어들 수도 있고 그러겠죠. Ya'ni shuning uchun deyapti, daromad ko'payishi ham ozayishi ham mumkin, xarajat ham xuddi shunaqa. Ya'ni ko'payishi ham ozayishi ham mumkin. 그렇게 해서 나온 이익에다가 여기다가 세금을 곱해요. Shuning uchun deyapti, qolgan foydaga deyapti nisbatan soliq olinadi. Seyul. Stavka. Soliq stavkasi qo'yiladi. Necha foizliga qo'yiladi deyapti. 그렇게 그래서 재무회계를 가지고 세금 계산을 하게 되는 거죠. Shuning uchun moliya hisobdan foydalangan holda soliq hisobi yuzaga kelgan soliq hisoblanadi. 자, 그다음에 이제 관리회계예요. Keyingisi boshqaruv hisobi. 관리회계에서는 지금 우리가 다루는 부분이 바로 원가 계산이죠. Ya'ni boshqaruv hisobiga bu ham bo'linadi birinchi, ya'ni aynan birinchisi bizning fanimiz 원가회계, tannarx hisobi. Ya'ni bu yerda mahsulot tannarxini hisoblash degan bo'lim. 그래서 우리가 첫 시간에 얘기했을 때 제품의 원가를 계산하는 방법은 크게 두 가지가 있다 배웠어요. Ya'ni biz birinchi darsimizda o'tgan darsimizda sizlar bilan ya'ni tannarx hisoblashda ya'ni ikkita katta elementi bor deb aytdik. 그래서 쫙 오더 개별 원가 계산이라고 했어요. 그리고 종합 원가 계산. 크게 두 가지로 구분을 해요. Ya'ni ikkiga bo'lganmiz deyapti. Ikkiga. 개별 원가 계산, 개별 원가 계산, 그다음에 종합 원가. O'zi aslida birinchi biz zakaz yozilgan. Bunda kebyol degani alohida hisoblash, tannarxni alohida hisoblashlik yoki cho'ng'api birlashgan. 자, 그리고 여러분들이 이제 3학년에 가서는 관리회계를 배운다고 그랬죠. Ya'ni boyagi alohida hisoblash, tannarxni alohida hisoblash, keyingisi birlashib hisoblash. Endi buni hozir yuzaki o'tyapmiz, biz alohida bo'linamiz, shunda aniq tushuntirib o'tiladi. Sizlarga deyapti 3-kursda boshqaruv hisobi bor deyapti. Boshqaruv hisobi. 자, 그래서 관리회계 이제 여기에서는 이제 관리회계 파트에서 여러분들이 배울 거예요. Ya'ni qarorlarni hisobga olish, undagi ish sarmodarligini hisoblash hisobi. Baholash hisobi, ya'ni shu ikkita yo'nalishda bo'lib o'tiladi deyapti. Aynan 관리회계da, boshqaruv hisobida. 그래서 원가 계산이 정확하게 이루어져야만 어떤 사업을 시작을 할 것인가 말 것인가 결정을 하겠죠. Ya'ni deyapti, tannarxni hisoblaganingizdan keyin, ya'ni biznesni qilish yoki qilmasligingiz aniq bo'ladi deyapti. 자, 500원짜리로 물건을 팔아가지고 몇 개를 팔 것이다 계산을 했는데 실제로는 만들어 보니까는 600원이 들어가요. 그렇다면 이거는 손해 나는 거죠. Ya'ni siz mahsulotni 500 so'mga tayyor bo'ladi deb turib hisobini oldingizda tayyorladingiz. Lekin 600 wonga tushib qoldi deyapti tannarxi. Nima siz zarar ko'rishdan boshqa iloji yo'q deyapti. 그래서 원가 계산이 정확하게 되어야만 의사결정을 할 수가 있겠죠. Ya'ni deyapti, tannarx aniq hisoblangandagina siz qaror qabul qilishingiz oson bo'ladi.
그리고 이제 회계적으로 우리가 평가를 해요. 평가를. endi biz buxgalteriya tomonidan ya'ni hisobga olish tomonidan biz baholaymiz ularni deyapti. 자, 예를 들어서 100만 원을 팔았는데 그 중에서 20만 원이 이익이에요. Misol uchun deyapti 1 millionga sotganida undan 200 mingni ya'ni foyda. 그러면은 20만 원이 이익이 났는데 그러면은 작년에 비해서 더 많이 이익이 났냐, 적게 이익이 났냐? Ya'ni misol uchun o'tgan yilga nisbatan deb bu yil ko'proq foyda bo'ldimi yoki ozroq foyda bo'ldimi? 또는 올해 목표로는 30만 원을 목표로 이익이 30만 원 나는 것을 목표로 잡았는데 그만큼 30만 원만큼 이익이 났는지 그보다 더 났는지 적게 났는지 이런 성과를 평가를 하겠죠. Ya'ni deyapti 300 ming keyingi yilga 300 minglik foyda olishni rejalashtirgansiz. Keyingi yil kelganda ya'ni taqqoslaysiz, ya'ni o'tgan yilga nisbatan ko'proq oldimi foyda yoki belgilangan foyda chiqdimi? Ya'ni baholash, ko'mka qilish. 그리고 책상 하나를 만드는데 10만 원이 원가가 10만 원 들어가는 걸로 예상을 했어요. Misol uchun deyapti nima deydi? Farta tayyorlashda deyapti, misol uchun 100 mingni o'rtacha baholab oldi, ya'ni 100 mingga kelib tushadigan bo'ldi tan narxi. 그런데 실제로 만들어 보니까는 11만 원이 들어갔어요. Endi haqiqatda siz nima o'zingiz to'g'ridan to'g'ri buni tayyorlaganingiz 110 mingga tushdi tan narxi. 그러면은 왜 10만 원으로 예상을 했는데 왜 11만 원이 들어갔는가 한번 알아봐야겠죠. Yana siz hisoblaganingizda bosh xomshot qilganingizda 100 mingga to'g'ri kelatuvdi tan narxi. Endi rostdan uni tayyorladingiz 110 mingga tushdi. Shunda ya'ni nima uchun 10 ming qo'shilib ketdi? Nima uchun 110 mingga tushdi? Buni tekshirib ko'rasiz, to'g'rimi? 또 종업원들이 일을 열심히 안 해가지고 1시간이면 만들 것을 2시간 동안에 일을 했어요. Misol uchun deyapti, tekshirib ko'rdingiz. Ishchilar deyapti, 1 soat tayyorlash kerak edi bittasini deyapti, 2 soatga qolib ketdi deyapti, sekin ishlaganligi uchun. 그런 경우는 잘못된 것이죠. Bunda nima noto'g'ri qilgan bo'ladi, to'g'rimi? 그리고 또 재료값을 5만 원으로 예상을 했었는데 물가가 올라가가지고 6만 원으로 물가가 올랐어요. Moddiy xarajatlar, ya'ni xomashyo xarajatlarini siz 50 mingga hisoblagandiz, birdan narx oshib ketib 60 mingga tushdi. 그런 경우에는 누구가 잘못한 것은 아니죠. Bu yerda kim noto'g'ri qilganligi ma'lum emas, chunki bu iqtisodiy jarayon. 그런데 물건을 구매하는 사람이 5만 원에 이쪽에서는 5만 원에 살 수 있는 것을 여기 가가지고 6만 원에 사왔다. 그러면 이거는 이 사람이 잘못한 것이죠. Snabzeniz ya'ni xomashyoni olib beradigan kompaniyaniki bir joyda, ya'ni siz 60 ming xomchot qilgansiz, ya'ni oldindan hisoblagansiz, lekin uni sotib oluvchi olib kelgan kompaniyaning ishchisi 50 minglik joydan emas, balki 60 minglik joydan sotib oldi. Bunda nima uni ya'ni sotib olgan odam aybdor hisoblanadi. 그리고 또 반대로 일을 열심히 해가지고 1시간 동안에 일을 할 것을 30분 만에 일을 다 해가지고 원가가 절감될 수도 있겠죠. Balkim deyapti nabarotiga 1 soatda ishlanadigan, ishlab chiqaradigan partani yaxshi ishlab turib yarim soatda ishlatildi. Shunda tan narx deyapti, balkim ozayishi mumkin. Ya'ni tushib ketishi, siz hisoblaganingizga nisbatan tan narx arzonga tushishi mumkin. 그렇게 해서 성과를 평가를 해가지고 잘한 부분에 대해서는 칭찬해주고 보상도 해주고 잘못한 거에 대해서는 다음부터는 하지 말라고 하고 뭐라고 할 수도 있겠죠. Ya'ni bu yerda ish samaradorligini baholash hisobi deyapti. Aynan kompaniya tan narx hisoblab turgan paytda, ya'ni agar tan narx hisoblangan summadan oz bo'ladigan bo'lsa, arzonlashadigan bo'lsa deyapti, unda ishchilarni rag'batlantirib, ya'ni qanaqadir qo'shimcha pul beriladi deyapti. Agar mabodo belgilangan summadan tan narx ko'pga tushadigan bo'lsa, unda ogohlantirish beriladi, ya'ni nimadir xullas jazolanadi ishchilar. Foyda oz bo'lganligi evaziga. Aynan shu bo'lim, ya'ni ish samaradorligini baholash hisobi bo'linadi. 자, 재무회계와 관리회계를 비교를 해보죠. Moliyaviy hisob bilan boshqaruv hisobini taqqoslab ko'ramiz. 재무회계는
정보를 이용하는 사람들한테 경제적 의사결정에 할 수 있도록 정보를 제공해줘요. moliya hisobda deyapti. Ya'ni maqsadi iqtisodiy qarorni qabul qilish uchun deyapti foydali ma'lumotlarni taqdim etadi deyapti. 그런데 주로 정보를 이용을 하는 사람은 외부에 있는 이용자들이 주로 정보를 많이 이용을 해요. Foydalanuvchilar bo'lsa deyapti. Ya'ni ma'lumotlardan tashqi foydalanuvchilar ko'proq foydalanishi mumkin. 물론 기업의 내부에 있는 사람들도 정보를 이용을 하기는 해요. Lekin aslida ichki nima foydalanuvchilar ham bor. Kompaniyaga pul tikkanlar, qolgan boshqa boshqaruvchilar foydalanadi. 하지만 관리회계에서는 경영자들이 주로 정보를 이용을 하죠. Boshqaruv hisobida esa aksariyati boshqaruvchilar, ya'ni kompaniyani menejerlari yoki kompaniya boshqaruvchilari foydalanadigan ma'lumotlar. 그래서 내부에 있는 정보 이용자들이 있죠. Ya'ni bunga tegishli, ya'ni ichki foydalanuvchilar. 재무회계에서는 과거에 만들어진 정보들을 가지고 보고를 해주죠. Moliya hisobda bo'lsa deyapti. Ya'ni oldinda tayyorlangan, ya'ni o'tgan yilgi hisobot davrida tayyorlangan hisobotlar hammasini ular saqlab yuradi yani. 그래서 지금 한국 같은 경우에는 많은 기업들이 1월 1일부터 12월 31일까지를 회계 기간으로 하고 있다고 그랬죠. Ya'ni bizlar bilan o'tganda aytganimiz Koreyada 1-yanvardan boshlab 31-dekabrgacha nima hisobot davri hisoblanadi. 그러면은 한국에서는 법으로 결산일 이후로 다시 얘기하면은 12월 31일이죠. 12월 31일 이후로 90일 이내에 감사를 받아가지고 그 신문이라든지 인터넷에다가 공지를 하도록 돼 있어요. Ya'ni Koreya qonuni bo'yicha kompaniyaning hisobot davri, ya'ni 1 yil hisoblangani uchun 31-dekabr oxirgi kuni kelsaninglar, ya'ni yakunlash kuni hisoblanadi. Yakunlash kunidan keyin deyapti. Ya'ni 31-dekabrdan keyin 90 kun ichida ya'ni kamsa tekshiruvdan o'tgan, auditdan o'tgan hisobotlarni yo internet orqali internet saytiga qo'yiladi yoki jurnal, ya'ni ommaviy axborotlarda yoki jurnalda berilishi shart. Tushundinglar? qonunda shunaqa. 자, 그래서 한국에서는 다음 주 정도 되면은 다음 주부터 신문 아랫부분에다가 무슨 주식회사 재무제표 해가지고 쫙 공시가 돼요. Ya'ni ko'rinadiki sirasi 90일. 90일이니까 3월 31일까지지. 네, 3월. 왜냐면 2월이 28일까지 있으니까. 네. Ya'ni xullas 90 kun ichida ko'rinadiki gazetalarda, ya'ni shunaqa kompaniyani nima ma'lumoti deb turib moliyaviy holati yoki daromad to'g'risida hisob o'tganini biz ko'rdikku internetda Samsung'nikini. U tashaqa tashlaydi ya'ni. Hamma liboy odam kirib kompaniyani samaradorligini, qancha aksiyasi bor, qancha puli bor bilsa bo'laveradi liboy odam. Ya'ni tashqi foydalanuvchilar. 자, 그러면은 3월 달에 공시가 되는 회계 기간은 언제예요? 언제 이루어졌던 회계 정보, 몇 년도에 이루어졌던 회계 정보를 공시를 하는 거예요. Yani debdi, mart oyida deyapti, mart oyida qaysi yilda hisoboti ma'lum bo'ladi deyapti. 지난 해죠. 여기에 있었던 회계 정보를 이때 공시를 하는 거죠. Ya'ni 1 yillik hisobotning rezultati mart oyida o'sha tushadi. 그래서 과거의 정보를 이용을 하는 거예요. Ya'ni qago degani o'tgan zamon deyiladi. Ya'ni o'tgandagi ma'lumotlar. Ya'ni axborot turi deyapti. Ya'ni moliyaviy hisobotlarda, moliya hisobda, ya'ni o'tgandagi barcha hisobotlar ko'rinadi.
자, 원가 계산을 하는 것 자체는 과거의 정보예요. Ya'ni tan narxini hisoblashdagi bu albatta o'tgan xarajatlar, ya'ni tan narx hisoblanadi. 자, 그런데 주정부에서 야, 5층짜리 건물 하나 지으려고 하는데 입찰을 해라. 공지가 떴어요. Misol uchun deyapti, Chujongbudan, ya'ni viloyat hokimligi tomonidan qurilyapti turgan uylarga, ya'ni sotib ol deb e'lon bo'ldi, ya'ni sotib olinglar deb e'lon tushdi deyapti, chiqdi. 그러면은 건물을 5층짜리 건물을 지어보고 나서 10억만큼 돈이 들어갔네. 그래서 10억 이렇게 입찰할 수는 없죠. Ya'ni deyapti, ya'ni 1 milliard pul ketdi, ya'ni 1 milliardga sotaman deb aytmaydi, sirasi to'g'rimi? Qurilgan binoni, misol uchun. 과거에 건물을 지어본 것으로 해가지고 물가가 오르는 부분 이런 것들을 해가지고 얼마 정도 돈이 들어가겠다 해가지고 입찰을 하는 거죠. Ya'ni deyapti, shuning uchun deyapti, o'tgandagi bo'lgan barcha hisobotlarni ko'rib chiqib, qancha rasxod ketganligini hammasini hisoblab turib, keyin kiriladi yoki sotiladi. 그래서 미래 아직 나타나지 않은 미래의 정보들을 이용을 해요. Shuning uchun deyapti, ba'zi holatlarda kelajakdagi ma'lumotlardan foydalanadi deyapti. Ya'ni hali yuzaga kelmagan ma'lumotlardan foydalanadi. 내가 여기에서 통닭집을 운영을 하고 있는데 타슈켄트에다가도 한번 운영을 해보고 싶어요. 무슨 집? 치킨집. Chikinchip, tongdaqchip. Ya'ni misol uchun bu yerda tabakaxona ochmoqchi, lekin Toshkentda ham bor. 그러면 거기에서 돈을 벌 수 있는가 없겠는가 판단을 해야죠. Ya'ni shunda siz nima ko'rib chiqishingiz kerak. Bu yerda pul yaxshi bo'ladimi yoki ertami? 실제로 해보고 할 수는 없는 것이고 페르가나 상황을 가지고 기준으로 해서 타슈켄트에서는 어떻게 될 것이다라고 예측을 해야겠죠. Misol uchun deyapti, siz to'g'ridan to'g'ri endi birinchi qanaqa ko'ch qanaqa bo'lgan demasdan, birinchi oldindan bir nima qilasiz, qaror qabul qilishlik uchun bir hisob kitob qilib olasiz, to'g'rimi? Shuning uchun Farg'onada tabaka qilsangiz qanday bo'ladi? Shu holatda Toshkentda qilishingiz mumkin deyapti. 그렇게 해서 미래 정보까지도 이용을 한다라는 거죠. Shuning uchun deyapti, bu ya'ni boshqaruv hisobida aynan kelajakdagi bo'ladigan ishlarni birga hisoblagan holda amalga oshiriladi deyapti. 자, 재무회계에서는 숫자로서 돈은 특히 화폐 단위로 해가지고 표시가 되죠. Ya'ni deyapti, moliya hisoblarida ma'lumotlar hammasi nima? HPda bo'ladi, ya'ni pul birligida bo'ladi. 그래서 우리 여러분들 재무제표에는 다 얼마짜리, 숨, 뭐 달러, 원 이렇게 써 있죠. Ya'ni barcha hisobotlarda, ya'ni chemuchepelarda, moliya hisobotlarida hammasida nima? Raqamlar rol o'ynaydi deyapti. Raqamlar rol o'ynaydi. 하지만 관리회계에서는 현금으로 화폐 단위로서 하지만은 화폐가 아닌 것들로 해서도 표현을 해요. Moliya hisobotlarida faqat pul bilan, pul birligidagi hisobotlar bo'ladigan bo'lsa deyapti. Boshqaruv hisobida bo'lsa, pul va pul bo'lmagan ma'lumotlar ham foydalanar ekan. 그래서 예를 들어서 뭐 이익률이 몇 퍼센트다, 수익률이 몇 퍼센트다 이러한 화폐 단위가 아닌 것들로 해서도 표시를 해주는 거죠. Misol uchun deyapti, foyda necha foizli foyda qilinadi yoki necha foizli daromad qilinadi. Ya'ni stavkalari, foizlari ham shunaqa narsalar ham. Ya'ni daromadning necha foizi? Foiz degan so'zlar ishlatilyapti, ya'ni foizlari. 그다음에 기준으로는 재무회계는 명확하게 기준이 만들어져 있어요. Umumiy qabul qilingan buxgalteriya tamoyillarida, standartlarda, ya'ni moliyaviy hisobotda, ya'ni moliyaviy hisobda IFRS, ya'ni standartlar mavjudligini aytyapti, ya'ni IFRSdan foydalanadi deyapti. 왜냐면은 기업에서는 외부에다가 공시할 때 우리 회사가 아주 좋은 회사다라고 알려주고 싶겠죠. Misol uchun deyapti, moliya hisobotlarini, ya'ni kompaniyani zo'r ko'rinish uchun, ya'ni ko'rsatiladi. Ya'ni bizning kompaniya zo'r degan ma'lumotlarni aynan hisobot orqali tushuntira oladi insonlarga, to'g'rimi? Aynan kirib turib ko'ringlar demaydi, aynan hisobotlar orqali kompaniya qanaqa darajaligini bilib olsa bo'ladi foydalanuvchilar. 그런데 기업마다 자기네들이 다 만들어서 작성을 하고 보면은
막 거짓으로 해가지고 자기네들 좋은 것만 막 이렇게 표시를 할 거예요. Misol uchun deyapti, endi buni umumiy qilib, ha, davay ma'lumotlaringni chiqaringlar internetga desa, hamma xohlagancha qilib ma'lumotlarni chiqarishi mumkin, to'g'rimi? Kompaniya, ya'ni yaxshi ko'rinishlik uchun kompaniyani misol aksiyasini sotish uchun umuman foydalarni ko'zlagan holda yolg'on xabar qo'yishi mumkin. 그렇기 때문에 누구나 다 지키라고 국가에서 이렇게 어떤 기준들을 만들어 놓고 지키라고 하는 거죠. Ya'ni shuning uchun deyapti, aynan standart qo'yilgan deyapti. Hamma xohlagancha ma'lumot qo'yilmasligi uchun standart bo'yicha standartga muvofiq qo'yiladi deyapti ma'lumotlar. 근데 관리에게는 외부에서 보여주려고 하는 것이 아니라 내가 이 사업을 할 것이냐 말 것이냐 이러한 내부적으로 의사결정을 하는 거예요. Endi boshqaroq hisobda bo'lsa deyapti, ya'ni ichki tomondan, ya'ni qaror qabul qilishda kerak bo'lgan ma'lumotlar. 그렇기 때문에 특별한 기준이 없어요. Shuning uchun deyapti, bu boshqaruv hisobida deyapti, hech qanaqa standart yo'q deyapti. Chunki bu o'zlari uchun kerakli bo'lgani uchun, boshqaruvchilar uchun kerakli bo'lgani uchun hech qanaqa standart yo'q. Qaror qabul qilishda kerak bo'lgan informatsiyani oladi xolos deyapti. 그래서 여기서는 재무제표라고 하는 형식으로 보고를 하죠. Ya'ni hisobotlarda chemuchepka, ya'ni jam umumiylashtirib moliyaviy hisobotlar. 근데 관리에게서는 그때그때 필요할 때마다 양식을 만들어서 사용을 하겠죠. Deyapti, agar boshqaruv hisobida bo'lsa deyapti, kerak bo'lgan paytdagina, ya'ni boshqaruvchi kompaniya rahbari bu hisobotni berdiganda shu paytda o'zlari uchun tayyorlab beradi hisobotni. Ya'ni daromadim qancha, foydam qancha, zararim qancha desa shu paytda aynan shu shaklda hisobotni beradi. 그래서 정해진 어떤 양식이 없이 상황에 따라서 양식이 새롭게 만들어지는 거죠. Hech qanaqa bu, ya'ni boshqaruv hisobida hisobotlar ichida deyapti, boshqaruvchilar uchun deyapti, alohida bir yamshigi yo'q, ya'ni bir ma'lumoti jadvali yo'q deyapti. Libo xohlagan paytda holatga qarab turib o'zi tayyorlab beraveradi deyapti. Ya'ni bitta bo'limni. Ya'ni bu ichidagi hisobotlar libo bir bo'limini olib beradi. 그다음에 뭐 재무회계에서는 외부에 있는 이용자들이 하기 때문에 외부 보고용으로 할 것이고 관리회계에서는 내부에 있는 이용자들이 하기 때문에 내부 보고용으로 작성이 되겠죠. Ya'ni foydalanish imkoniyati deyapti. Ya'ni foydalanish imkoniyatlari aynan moliyaviy hisobotlarda tashqi hisobot deyiladi. Faqat tashqi foydalanuvchilar beriladigan, tashqi tomondan foydalanuvchilar uchun beriladigan hisobotlar tashqi hisobotlar. Undan keyin ya'ni boshqaruv hisobida esa hisobotlarning turi faqat ichki hisobotlar deb, ichkaridagi, ya'ni ichki foydalanuvchilar uchun beriladigan hisobotlarni ichki hisobotlar deb ataladi. Qancha Biroz dam olib keyin boshlaymiz.